Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Bugungi o'tadigan yangi videoroligimiz qanday qilib 4G internetni chiqarish haqida boradi. Demak, ekran oldiga yaqinroq o'tirib olishlaringizni maslahat berardim. Do'stlar, yana bir narsani yodimizdan chiqarmaylik. 4G internet faqat 4G doirasida joylashgan hududlardagina chiqadi yoki sal uzoqroq bo'lgan hududlarda. Lekin juda ham uzoq bo'lgan hududlarda joylashgan bo'lsangiz, 4G tarmoqdan juda ham uzoqda bo'lsangiz, sizga hech qanaqa dastur yoki nima yordam bermaydi. Shuni yodingizdan ko'tarmang. Xo'p do'stlar, ketdik. Buning uchun avvalo bizga mana bu dastur kerak bo'ladi. Bu dasturni Telegram kanaldan topamiz. Telegram kanalini videoni opisaniyasiga qoldiraman. Xo'p do'stlar, dasturga kiramiz. Mana do'stlar, bu yerda Liti Only degan man tanlaymiz. Faqat o'sha Liti Online tanlashimiz kerak bo'ladi. Do'stlar, men Beeline sim karta bo'lgani uchun menda chiqmadi 4G, chunki Beeline ga men joylashgan hududdan 4G doirasidan juda ham uzoqda bo'lgani uchun chiqmadi. Ammo Ucell yoki Umis bo'lganda chiqishi mumkin edi. Albatta, videoni ko'rib, o'rganib, sinab ko'rishlaringizni maslahat berardim, chunki bu sinalgan usul. Xo'p do'stlar, videorolik yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, podpisatsiya hamda qo'ng'iroqcha tugmachalarini bosib qo'yish ham yodingizda ko'tarilmasin. Albatta, video haqida komentariya qoldirishlaringizni so'rab qolardim. Hammaga rahmat.